Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Studiyamiz ishtirokchilari Mahalla telekanalida Minbar dasturini boshlaymiz. Bugun minbarimizga kino sohasida faoliyat yuritib kelayotgan ekspertlarni, mutaxassislarni, kinoshunoslarni, aktyor va rejissyorlarni taklif etganmiz. Avvalo xush kelibsizlar. Anglagan bo'lsangiz kerak, bugun dasturimizda yana kino sohasiga murojaat qilamiz. Kino sohasining o'tmishi, buguni va istiqboli haqida suhbatlashamiz. Bugun kino haqida gapiradigan bo'lsak, albatta kino atrofida turli xildagi tanqidiy, tahliliy fikrlar aylanadi. Shu nuqtai nazardan aytishimiz kerak, kino bu umummilliy manfaatlarga xizmat qiladi. Kino haqida har kim, har joyda, xoh choyxonada bo'lsin, xoh gapi gashlakda bo'lsin, suhbat qilishi, o'zini fikrini, munosabatini bildirishga haqli. Aytish mumkinki, kinoga xolis bahoni baribir tomoshabin beradi. Bugun mana shu kino atrofida bo'layotgan fikrlardan, tahliliy, tanqidiy gaplardan kelib chiqib, bugun mana shu kino sohasini qiynayotgan muammolar, uni kamchiliklari haqida ham suhbatlashamiz. Albatta, o'z navbatida yutuqlarni ham e'tirof etishimiz kerak. Qanaqa tomosha olib keldingiz, kino aka? Hozirda kezda istagan kinoingiz bor, qanaqasi kerak? Zerikarli bo'lmasa bo'lgani. Insonning ongiga, qalbiga ta'sir etadigan eng kuchli bir vosita ekanligini juda yaxshi bilamiz va bugungi kunda mana shu kuchdan, mana shu qudratdan qay darajada foydalana olyapmiz degan savol ko'ndalang turadi va albatta mana shu kino sohasini davriy jihatdan bugun tahlil qiladigan bo'lsak, o'sha bir oltin davrlar, o'sha Mahalla duduga, Suyunchi, Shumbola kabi bir filmlar yaratilgan bir davrlarni aytibgina qolmasdan va mana shunday oraliqda shunday davrlar bo'ldiki, yengil-yelpi filmlar ishlana boshlandi. Juda bir saviya jihatdan juda qashshoq, bir saviyasiz filmlar ishlangan davrlarni ham ko'rdik. Va tan olib aytishimiz kerak, bugungi kunda kinolarimiz yana o'zini bir qiyofasini tiklab olyapti. Ya'niki mana tarixiy filmlar misolida ham oyoqqa turayotganini ko'ryapmiz. Mana bugun studiyamizda barcha o'tirganlar albatta kino sohasiga aloqador insonlar. Lutfulla aka ustoz, eng avvalo kino sohasini davriy bir tahlil qiladigan bo'lsak, yutuqlarimiz va kamchiliklarimiz nimadan iborat? Bugun ishlanayotgan filmlar sizni qoniqtiradimi yoki yo'qmi? Hamma joyga ham o'ziga to'q odam rahbar bo'lish kerak, ayniqsa san'atda. Aktyorlar sifatli bo'lish kerak. Hozir shu kinoda juda ko'p yaxshi rejissyorlar paydo bo'ldi. Hisoblang, 5 yil oldin İsamat qanaqaydi? O'zbek filmi kinolari. Kim ko'rsa ko'radi, kim ko'rmasa ko'rmasaydi. Raklevit shuka bo'lib hammasi o'zicha film qilishardi. Rahmat, kino san'ati bu sintez san'ati deysh ham mumkin, chunki nafaqat aktyorlar, rejissyorlar, balki dramaturgni ham o'rni bor, adabiyotni o'rni katta. Mana rejissor sifatida ustoz Ismat aka shu yerda o'tirishibdi. Ismat aka, sizni munosabatingiz qanday bugungi o'zbek kinosiga? Qayerda yutuqlarimiz bor va qayerda kamchiliklarimiz bor? Va nima qilsak mana shu muammolar, kamchiliklar bartaraf etiladi? Va bugun yaratilayotgan asarlarda adabiyotni o'rni qanday bo'lyapti? Kino san'ati va adabiyotni mutanosibligi haqida ham bir to'xtalib o'ting, marhamat. Bugungi kunda tomoshabinlarimiz kinoni obro'yini tushirvordi. Chunki oshib ham kino ko'ryapti, choy ichib ham kino ko'ryapti, bir tiyin to'lamasdan ham kino ko'ryapti. Biz paytimizda odamlar ko'p kitob o'qirdi. Keyin kinoga borib ochirib turib bilet olganmiz o'zimiz kinoda ishlasak ham. Lekin o'sha paytlarda ajoyib-ajoyib kinolar chiqdi. Xalqimiz yaxshi ko'radigan. Mustaqil bo'lganimizdan keyin o'zbek kino milliy agentligi tashkil topdi va uni aksionerlik deb nomlashdi. Aksionerlik degani vaqtinchalik davlat pul beradi, keyin o'zingga o'zing pul topishing kerak degan gap edi.
Ben şu agentlikte rehberlerden biri bulup işledim. Bizi mecbur kılıp aksiyoner deyip bütün Uzbekistan'daki kinoteatrlarımızı sattırdı. Bir kıl vilayetlerde bittiğim kinoteatr kalmadı. Biz kinoga gelip tamaşa kıladırken tamaşabillerini Kökrege'den itara başladık. Ha, özümüzde Toshkent'de kaç kinoteatr vardı? Hazır kısabilsen 2'te mi 3'te? 20'te yakın kinoteatr vardı. Çünkü hamması bizi kino tamaşa bildiğimizi didini öldüre başladı. Ondan keyin kinomuz anca orkaya karab kadem başladı. Halbuki ayçerde turgunluk payti bol dedip, turgunluk payti boldu. Onu rahbarlarımız, mektepen uzman rahbar bugün ben, rahbarlarımız joydan kozgatamadı. Uzbek film degen kinomuz nuray başladı. Çünkü bir 50 yıldan beri kino alıyor genelde nuray dediler. Mana endi hozir kinolarimiz rivojlanib, endi gapirmasa bo'ladi, men bir stolga qaratinglar nigohingizni. Mashhurlar hammasi yangi rahbariyatimiz paytida keldi. Tarixiy kinolar mana shu paytda olina boshlandi, oldi qochdi kinolarning o'rniga. Endi qaranglar-da, men holding qilaman aytganman. Maqsadini ham usta ko'rgan shogird tikish kerak-da. Ha, kinoga kelib mana yoshlarimiz olyapti, mana rahbarlar o'tiribdi. Yaşlarının kere stüdyasını. Ha, Brant'ta kinoda asistentten bu işlemegen. Hiç böyle kımegen adamlık ki kino bir yeri yapmış. Ana şu narsalarını barham veriş için bizi şöyle kino badi rahbar kıpı yaptı ki sizler örgütüyler. Bunlar hani şagird bulmagen hali, ameliyat kurmagen. De bize şöyle rahbar kıpıydı. Ahirgi payetlerde kino sahası özünün kadını tiklap aldı ve tarihi filmlerde köprak urgunu karattı. Yine şu orunda savol tuğladı Yıldır Hakim. Bugün tarixiy filmler juda ko'p ishlanyapti-da. Lekin tomoshabin nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, tarixiy filmler ham bir yo'nalishda. Tarixiy filmlarni ko'proq ishlab turib, tomoshabinlarni to'liq talabini, ehtiyojini qondira olamizmi yoki yo'qmi? Chunki tarixiy filmler ham ma'lum bir toifa ko'radigan bir yo'nalish aslida. Kino bu juda keng qamrovli san'at, hayotning barcha sohalarini qamrab olishi kerak. Shuning uchun nima deydi? Aslida faqat tarixiy filmler bilan to'liq ham ehtiyojini qondirishning iloji yo'q, bu o'z-o'zidan tushunarli narsa, lekin shu bilan birga tarixiy filmlar kinoning eng muhim yo'nalishlaridan biri desa ham bo'ladi. Birinchidan, tarixda tayyor syujetlar bor. Ikkinchidan, tarixiy filmlarda o'sha kino san'ati vakillariga o'zini mahoratini ko'rsatish imkoniyatlari juda katta. Xo'x, kostyum ustasi bo'lsin, xo'x, dekoratsiya ustasi bo'lsin. Hammasini mehnati talab qilinadi. Bu juda ko'p mehnat, ko'p xarajat talab qiladigan yo'nalish. Tarixiy filmlarga katta e'tibor berish bilan birga boshqa yo'nalishlarni ham unutib qo'ymaslik kerak. Bizda nimaga bunaqa bo'ldi? Ma'lum muddat, endi hozir bilishimcha unaqa emas. Ma'lum muddat tarixiy filmlarga katta e'tibor berildi. Rostdan qanaqadir yutuqlarga erishildi. Oxirgi yillarda chiqqan filmlar bor, ular rostdan ancha yuqori sifatda ishlandi. Bizni bir ham yutug'imiz bor, ham muammoimiz bor. Bitta narsani o'zida ham yutuq ham muammo. Bu o'sha o'zbek kino san'ati ancha markazlashgan. Ma'lum markaz atrofida qurilgan. Bu ustozlar aytgandaqa xususiy kino studiyalar bor. Ularda biroz baribir pul tomonidan imkoniyatlar cheklangan. Markazlashganimiz uchun butun salohiyatni to'plab sifatli film olish imkoniyati bor. Boshqa tarafdan esa o'sha salohiyat faqat bitta yo'nalishga yo'naltiriladi-da, boshqa yo'nalishlar kutishiga to'g'ri keladi. Aytmoqchimanki, agar shu muammo hal qilinsa, ya'ni balki bir qancha markazlar yaratilar, balki moliyalashtirish muammolari hal qilinar, shundan keyin albatta biz faqat tarixga emas, bugunga ham e'tibor berishimiz kerak. Bari xohlaymizmi yo'qmi? Tomoshabin bugungi kun bilan yashaydi, bugungi kunni ko'rish muhimroq deb o'ylayman. Umuman rahmat, umuman yaxshi kino ishlash uchun qanday bir sharoit kerak bo'ladi va bugun bizda mana shunday sharoit bormi? Bizda sharoit bor, yaxshi film ishlash uchun va ishlanyapti ham, bir qancha yaxshi filmlarni ko'rdik oxirgi yillarda. Ancha o'sish sezildi. Yaxshi film ishlash uchun o'ylaymanki, endi tan olish kerak, birinchi o'rinda bu pul masalasi bor. Kino ko'p pul talab qiladigan san'at turi. Endi tabiiyki, faqatgina davlat byudjetidan ajratiladigan, fondlardan ajratiladigan pulga qarab qolish ham to'g'ri emas. O'sha ustozlar aytgan fikrga qo'shilaman.
tomoshabinga birinchi o'rinda kinoga pul to'lashni o'rgatish kerakda. Ya'ni bu kino bir necha yuz kishini mehnatini mahsuli. Shunaqa ekan, mehnati uchun hamma pulini olish kerak, haqqini olish kerak. Agar o'zbek tomoshabini ham mana shuni inobatga olib, kerakli haqqini to'lab ko'radigan bo'lsa, bu o'sha xarajatni bir qismini qoplab, imkoniyatni ko'taradi deb o'ylayman. Afsuski, hozir nimaga o'sha boya aytilganidek xususiy studiyalar ham kuchli rivojlanmadi, chunki ularni o'ziga jalb qiladigan auditoriyasi ham cheklangandi. Kinoteatr kam, streaming servislari yo'q deyarli. Masalan, odamlar televizordan, internetdan ko'rib o'rganib qoldi bepul. Mana shu tomonlari bor deb o'ylayman. Birinchi o'rinda, demak, pul bo'lyapti va boshqa jihatlari ham ko'p. Biz gapga qo'shilib, minasini aytmoqchiman. Tarixiy filmlarni ishlayapmiz, juda yaxshi. Kim ko'ryapti buni? Nima uchun tarixiy filmlar ishlayapmiz? Chunki bizni o'sayotgan farzandlarimiz, bolalarimiz tariximizni bilsin deb. Lekin ishlab qo'yib, uni qayerda ko'rsatyapmiz? Kinoteatrlar hammasi to'yxona bo'lib ketgan bo'lsa. Shuning uchun hozirgi bizning rahbariyatimiz shu prokatni kuchaytirishga harakat qilyapti. Mana prezidentimizning qarori chiqdi. Har bitta qurilgan mega magazinlar bor-ku, shularda 4tadan kinoteatr bo'lsin. Bo'lmasa qabul qilmanglar dedi magazinni. Ana hukumatimizning kinomizga bo'layotgan ahamiyati. Mana o'zingizlar o'ylanglar. Men shu rahbar bo'lib ishlagan paytimda 97-yinchi yilda oxirgi kinoteatr festival bo'ldi. Oradan shuncha yil o'tib, mana bultur festivalni o'tkazdik. Uning ustiga ilgari festivalimiz 2 yilda bir marta bo'lardi. Hozir prezidentimizning tashabbusi bilan festivalimiz har yili bo'lsin deyapti. Bu kinoga bugun ahamiyat emasmi? Shartli ravishda 3 qismga bo'ldingiz shu o'zbek kino san'atini rivojlanish borasida. Birinchi qismi o'sha tarixiy merosimiz, o'sha kino merosimiz sizniki juda ham xalqimiz tomonidan hatto xorijiy davlatlarda tan olingan filmlar, o'tgan kunlar, Shumbola, Zulmatni tark etib mana Ismat akam asosiy rolni ijro etganlar. Buni sababi birinchidan xuddi siz aytgan bugungi kunda juda ham imkoniyatlar, ma'lumotlar keng bo'lib ketganligi, hozirgi payt bilan farqini. O'sha paytda juda ham yuraydan odamlar qabul qilganini sababi. Chunki o'sha davrda eslang, faqatgina kinoteatrlar bor edi, radio, televideniye va gazeta jurnallar. Boshqa axborot olish yoki bo'lmasam o'zini bir bo'sh vaqtini o'tkazadigan jarayon daraxtga chiqib tomosha qilishgan. Albatta, faqatgina shu bo'lgan. Ikkinchisi kinoteatrlarda odamlar kino ko'radigan bo'lsa, bu boshqacha tasavvur bo'ladi, boshqacha qabul qilinadi. Chunki tibbiy nuqtai nazardan oddiygina audio, ya'ni eshitishni o'zi 50% ma'lumotni qabul qilishga xizmat qiladi. O'sha o'ziga xos qorong'i xonada faqatgina e'tiboringizni ekranga jalb qilgan holatda o'sha auraga tushadi. Auraga tushganda odamning yuragiga ta'sir qiladi. Mana hurmatli Ismat akam ijro etgan rollari Zulmatni tark etib deganda o'sha Anvar rolini ijro etganlarida o'sha davrdagi musulmon qunni oldiga kelib o'sha ustozlarini qaysidir ma'noda yomon munosabatda bo'lgan bo'lsa ham insoniylik nuqtai nazardan mardonavor kelib o'zlarini o'sha yovni qo'liga topshirganlari meni yuragimdan joy olgan. Ayniqsa peshonam oldida xanjar yaltiraydi, lekin vijdonim rohatda. Chunki men haqman degan joylari meni hayot yo'limni aniqladi. Adolat mezonlari, haqiqat mezonlari, jasurlik mezonlarini yaratdi. Endi bu davr o'tdi. Undan keyingi davrda o'ziga xos yopiqlik siyosati bo'lgan. Internet aytarli bo'lmagan. Internet orqali kino tomosha qilish imkoniyati bo'lmagan. Mobil telefonlar hali ishlab chiqarilmagan davrda kinoga talab bo'lgan, lekin afsuski o'sha aytgan davrlarda kinoteatrlar sekin-sekin xususiylashtirib, xususiy qo'llarga o'tib, to'yxona va boshqa narsalar yaratildi. Ana o'sha davrda kinoga talab bo'lgan telekanallarda va telekanallarda arzon xalqbop kichkinagina kinolar yaratilgan va o'sha kinolarni arzonga tushishi uchun saviya ham tushib ketgan.
Mana endi 3-chi davr boshlandi. O'zbek kino ijodkorlariga, kino sohasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Yangi kino yaratilishda kutishlar bo'lyapti va bu borada yangi qadamlar qo'yilyapti. Xuddi bular aytganlaridagi nafaqat supermarketlarda kinolar, kinoteatrlar yaratilishi, hattoki kino karvonlar bo'lyapti. Ya'ni uzoq qishloqlarga o'sha mobil holatda jo'natilib, kinolarni zamonaviy texnologiyalar orqali qo'yib borilyapti. Endi qarang, bu raqobat maydoni bugunga kelib ochildi. Internet orqali bemalol o'sha telefon orqali yoki kompyuter orqali kinolarni ko'rish imkoniyati yaratildi. O'sha davrda biz ko'rgan paytlarimizda bor yo'g'i Hindiston bor edi raqobatdosh o'zbek kinolariga. Yoki bo'lmasam Fransiyaning ba'zi bir filmlari kelardi. O'sha yoshligimizda da tomosha qilgan komediya kinolari u ham o'ziga yarasha raqobat maydoni bo'lgan. Lekin bugungi kunda butun dunyodagi Gollivud yoki Bollywood yoki bo'lmasam Yevropa kinolari, Sharq kinolari, butun dunyodan kinolar oqimi kirib kelyapti va unga hech qanaqa haq to'lamasdan holatda xohlagan paytda YouTube formati orqali yoki boshqa formatlarda tomosha qilish imkoniyati bor. Endi to'g'ri, telefonda tomosha qilgan bilan katta ekranda tomosha qilganning farqi bor. Lekin shunga qaramasdan hozirgi paytda shu odamlarni kino ekranlariga, kinoteatrlarga qaytarish uchun juda katta qadamlar qo'yilyapti. Va bu eng muhimi o'sha kinolarni qo'yadigan haqiqiy o'zbek filmlari yaratilyapti. Zamonaviy filmlar haqida gapirdingiz. To'g'ri aytyapsiz. Tarixiy filmlar bizni mezonimiz, bizni asosiy tariximizga tarbiya uchun xizmat qiladigan. Lekin zamonaviy filmlarning orasida ham yaxshi filmlar ko'ryapmiz. Tengiz filmi, ayol qalbi filmlari, bugungi kundagi muammolar, bugungi kundagi insonlarni fidokorona mehnatini ko'rsatayotgan filmlar bo'lyapti. Lekin o'sha tomoshabinlarni kinoteatrlarga qaytarish bu katta vazifa. Ana shu vazifani uddalaydigan bo'lsak, o'sha kinolar orqali agar insonlarni kinoteatrlarga qaytaradigan bo'lsak, biz asosiy maqsadimizga erishgan bo'lamiz. Mana o'sha paytdagi oltin bir asr deylik kinomizda. Ulardagi nafaqat kino olish jarayoni, balki o'sha saviya nuqtai nazaridan ham bir professional maktab bo'lganda, ham rejissurada, ham aktyorlikda, ham dramaturgiyada. Bugun ana shu maktabni to'liq bir qayta tiklay olmayapmizda. Masalan, to'g'ri, yaxshi aktyorlarimiz bor, to'g'ri, yaxshi rejissyorlar bor, lekin dramaturgiya, kinodagi o'sha badiiy bir asarlardan foydalanish masalasi sal oqsagandek nazarimda. Mana bugun san'at dargohlarida mana drama kino fakulteti bor, estrada fakulteti bor, dramaturgiya fakulteti bor. Bugun agentlik mana shu san'at dargohlarida tahsil olayotgan talabalar bilan qanday ishlamoqda? Bugun biz yangi bir iste'dodlarni kashf qilishimiz kerak. Ana shunda bir kinoda bir o'zgarish bo'ladi nazarimda. İşte qisqa ma'lumot beraman. Birinchisi oltin asr degan gapingizga men qo'shilaman. Lekin bu birinchidan faqatgina O'zbekistonda emas, butun jahonda bo'lgan oltin asr. O'sha oldingi asrni davomida nafaqat kino san'atida, musiqa san'atida barcha sohalarda oltin asr bo'lgan. Lekin keyingi davrlarda mana shu 2000-yinchi yildan nari berisida ko'proq mablag'larga, pulga e'tibor berilgani uchun san'at butun jahonda pasaya bordi. Va uni ustiga o'sha ma'lumotlar, bugungi kunda e'tibor bering. Hayotimizni ko'p qismini biz ijtimoiy tarmoqlarda o'tkazyapmiz. TikTok bo'ladimi, Instagram bo'ladimi, Facebook bo'ladimi, o'shanga yopishib qolganmiz. Ana o'shandan to'g'ri o'tda ham yaxshi kerakli ma'lumotlar olinadi. Kecha men ish eshitdim, ijtimoiy tarmoqlarda dunyoga tanilgan Timur Bekmambetov rejissyor 8 soat vaqtini o'tkazar ekan. U yerda faqatgina tomosha qilib TikTok tomosha qilmaydi, u ma'lumotlar oladi va ma'lumotlar beradi. Va aynan kino sohasiga daxldor bo'lgan ma'lumotlar. Shuning uchun biz yangi zamonga moslashishimiz kerak, buni tan olishimiz kerak va albatta kino sohasini rivojlantirish uchun aynan shu platformalardan foydalanishimiz kerak. Va siz aytgan ishi ustida olib borilyapti. Ya'ni O'zbekistonda yaratilgan tarixiy kinolarni ham, bugungi kunda yaratilayotgan filmlarni ham bitta platformaga, internet platformaga joylashtirilib, ana o'sha orqali tomosha qilish imkoniyati yaratiladi. Va sizning savolingizga javob, to'ppa-to'g'ri aytyaptilar, kino ijodkorlar uyushmasi yaratilgan. Kino ijodkorlar kengashi yaratilgan va bunda teran fikrli degan rejissyorlarimiz, aktyorlarimizni bir joyga yig'ib, yosh rejissyorlar va aktyorlarni muloqot uyushtirilib,
ustoz shogird tamoyili yo'lga qo'yilyapti. Oldinlari kino xuddiki ikkita bir mahalladek bo'lib qolgan edi. Yarmi davlat buyurtmasiga asosida tayyorlanadigan filmlar, yarmi shu xususiy studiyalar bechoralar o'zi harakat qilib, prodyuserlar, rejissyorlar pul topib kimdir qarz olardi, kimdir bir reklama hisobiga barter qilib, yana shunaqa gaplar eshitardikki, kimdir qiziqib san'atga pul beruvchilardan pul olib film qilardi. Bu bor narsa, bu haqiqat, bunga qarashimiz kerak edi. Lekin mana hozir shu narsalarga chek qo'yildi. Sababi Bobur aka aytgandek, mana shu kino sohasida xususiy studiyalar bilan davlat buyurtmasi asosida tayyorlanadigan filmlarni o'rtasi, ya'ni koproduksiya degan narsa vujudga keldi. Bu degani oldinlari xususiy studiya vakillari, prodyuserlari, rejissyorlari mana shu o'zbek kinoga qadam qo'yishga cho'chib turardi-da. Chunki juda katta oraliqda tafovut bor edi. Endiki hozir mana shu ustoz va shogird an'anasi rivojlantirildi. Turli xil bayramlarda xususiy studiyalar va o'sha davlat buyurtmasiga asosi tayyorlanadigan film rejissyorlari, aktyorlarimiz, aktrisalarimizni birlashtirilib bayram arafasida o'zaro masalan bir-birimizga fikr almashinuv, filmlar haqida so'zlashuvlar bu bizni birlashtirdi. Boya kinematografni oltin davri haqida gapirildi. Bobur aka aytgandek, butun dunyoda ham o'shanaqa oltin davr bo'lganda, ya'ni kino rivojlangan, ochiqcha aytganda kinoni ko'rish uchun kinoteatrdan boshqa platforma bo'lmagan hamda endi bugungi kunda o'zgardi, televideniya bor, internet bor, buni ham hisobga olish kerak. Bugun masalan biz bilgan Gollivudda o'zida ham jiddiy muammolar bor. Masalan, Gollivudni yirik studiyalari ham kinoteatrga odam chaqira olmayapti. Chunki Netflix bor. Hamma uyda o'tirib kino ko'ryapti, sifat farq qilmayapti. Shu uchun masalan Gollivudda biz bilgan ko'p yirik studiyalar ham o'sha sutka beryapti, boshqa qilyapti. Ya'ni kvota bo'lsin, kinoteatrga bunaqa, streamingga bunaqa deb talablarini qo'yapti. Ya'ni bu juda murakkab jarayon, bu hali bizga to'liq kirib kelmagan bilan sekin-asta kirib keladi deb o'ylayman. Oldini olgan holda platforma yaratish, balki Netflix bilan shartnoma qilish kerakdir, balki o'zimizni qanaqadir servislarimizni yaratish kerakdir. Shu jihatlarni inobatga olish kerak. Ya'ni endi faqat kinoteatr bilan ish bitmaydi. Streaming va boshqa platformalarni inobatga olish kerak. Bundan tashqari boya Bobur aka aytgandek, Gollivud, Rossiya, Hindiston va boshqa davlatlarni kinolari raqobat yaratyapti. Masalan, Gollivudni blokbaster turganda tan olish kerak, hamma ham o'zbek kinosini tanlamasligi mumkin. Buni yengib o'tishni bir yo'lini ko'ryapman. Bir muammoimiz bor. Boy ko'p aytildi aslida bu. O'zbek filmi bir qiyofasini yo'qotib qo'ydi-da. Masalan, ba'zi kinolar Gollivudga taqlid qiladi, ba'zilari Bollywoodga taqlid qiladi, kimdir mana Rossiya filmlariga taqlid qiladi. Ya'ni bir to'kis qiyofa ko'rmayapman, ochig'ini aytganda. Mana shu narsa yetishmayapti. Agar qanaqadir O'zbekistonga xos qiyofa yaratilsa, O'zbekiston uchun dolzarb mavzular ko'tarilsa, albatta tomoshabinni tortib olish katta muammo bo'lmasa kerak. Oddiy misol, mana tarixiy filmlarni aytdik. Bu tarixiy film o'zimizning tarix bo'lgandan keyin tabiiyki ma'lum auditoriya ham tortadi. Undan keyin mana O'zbekistonni o'ziga bog'liq bo'lgan qanaqadir ijtimoiy masalalar ko'tarilsa, u ham qiziq bo'ladi. Aytaylik, 101 reys filmini olaylik, hali premyerasi bo'lmadi, lekin o'sha film bizni yaqin tariximizga o'tdi. Menimcha bu hammaga qiziq bo'ladi. Mana shunaqa bir mavzular olinsa, biz ko'rib turgan muammolar olinsa, muammo bo'lmaydi. Plus bunga ozgina dinamika qo'shish kerak. Ya'ni tarixiy filmlarni ko'ryapmiz, ularda biroz bari dinamika yetishmayapti. Bilamiz, kino faqatgina ma'no emas, bu ozgina odamni hayajonga soladigan, ozgina qo'rqitadigan, ozgina kuldiradigan o'ziga yarasha bir ritmi, dinamikasi bo'lishi kerak. O'sha ritmni, masalan, men dinamikani 101 reysda ko'rdim.
ko'p rejissyorlarimiz hozir uyda o'tirishdi. Yaxshi, talantli, iste'dodli. Biror bir kinoga, asarga qo'l ursa, tomoshabinning orqasidan kinoteatrlarga olib keladigan rejissyorlarimiz bor. Lekin o'shalar hozir e'tiborsiz bo'lib qolishdi o'sha. Ana o'shalarga e'tibor sal qaratish kerak. Chunki mana hozir Eldor aka gapirdilar, tomoshabinni qana qilib tortish kerak? To'g'ri, bir kunlik to'y ko'rdim. Yaxshi, ana shunaqa endi rus tilida aytganda razvlekatelniy, razvlekatelniy, ya'ni dam olish. Dam olish musiqiy filmlarni o'rtada to'g'ri o'sha tarixiy filmlar ko'p gapirilyapti. Bu narsa kerak bizning yoshlarimizni, avlodimizni kelajakdagi avlodimizni tarbiyalash uchun kerak bu narsa. Chunki ertaga tarixni bilasanmiz, har bitta holat bo'yicha o'sha abzaz bo'yicha gapirib beradi. Lekin tomoshabinni kinoteatrga qaytarish uchun rejissyorlar o'tirdi. Mana bizani hozir chaqirdi O'zbek kino yoshlar studiyasi. 3 soat o'tirib gaplashdik. 3 soat. Burxon aka, siz keraksiz. Sizga o'xshagan yoningizda qani o'sha rejissyorlar? Biz vaqtida sizlar topgansizlar-ku tomoshabinni. Vaqtida sizlar gurri-gurri o'sha tomoshabin kinoteatrga to'lardi-ku. Hattoki o'sha faylada sizdan ustoz, faylada odamlar shunaqa to'lardi-ku, lekin u hech qanaqa bachkanalik kontakti degan narsa bo'lmagan u paytda. Tarbiyaga qaratilgan. Shunda ham tomoshabin tarbiyani boshidan oxirigacha ko'rib, oxirigacha titrlargacha o'qib chiqib ketishardi shu darajada. Mana shu holatga olib kelishi, shu narsaga ko'proq e'tibor berish kerak. To'g'ri, oxirgi paytlarda haqiqatan ham kino sohasi o'zining qiyofasini tikladi. Qaysi jihatdan? Tarixiy filmlarga ko'proq e'tibor qaratildi. Lekin o'sha balans bo'lishi kerak. Tarixiy film kinoni ko'lami keng, bu faqat tarixiy filmlardan iborat emas. To'g'ri, haqiqatan ham tarixda bizning manbalarimiz juda ko'p. Tarixiy obrazlarimiz bor. Haqiqatan yorsa, kino qilsa arziydigan. Lekin bugun tomoshabinni kinoga nisbatan fikri, munosabati ham har xilda. Baribir kino nisbiy, ijod nisbiy tushuncha. Masalan, sizga yoqqan kino menga yoqmasligi mumkin yoki menga yoqqan kino sizga yoqmasligi mumkin. Odamlarni o'sha qiziqishidan, xohish istagidan kelib chiqib ham o'sha nafaqat tarixiy filmlar, balki zamonaviy filmlarni ham kuchaytirish kerak. Qanday qilsak tomoshabinni kinoteatrga qaytaramiz degan gap bo'ldi, to'g'rimi? Men o'ylaymanki, hozir shunga harakat boshlandi. Endi o'zimiz ko'p viloyatda yuramiz, kelib, assalomu alaykum, bu voy, sizni tirik ko'rganimdan xursandman. Bu tuman o'lib ketganda shuna deyishadi-da. Tirik afsona. Ha, shunaqa deyishadi. Hozir kino karvonlarimdan borib, biz ular bilan ko'chada uchrashayotganimiz yo'q. Shu qolgan boshqa kinoteatrlarda uchrashyapmiz. Demak, ana shu kinoteatrga tomoshabinni qaytarishi yo'lini qidiryapmiz. Shunda nima deydi? Qidirish jarayoni ketyapti. Bugun qaytara olmaymiz. Men bitta voqeani gapirib berish kerak. Bir joyda uchrashuv bo'ldi. O'zimni kinoyim bilan. Men o'zim yurardim kinoyim bilanki, tomoshabin kelar dedi. Kinoni ko'rsatib bo'ldik, boshqa qildik, kimdan nima savol bor dedik. Bir 10 yashar bola savol beryapti-da. Amaki dedi. Ha desam, mana shu kichkina eshikdan dedi, mana katta ekranni qanaqa olib kirdiz dedi. Endi eng katta ko'rgani bu televizor bo'lgan. U ekranni ko'rmagan. Telefonchi. Hozir u televizor ekan. Hozir telefonga o'tib ketishdi. Shuncha qayerda uchrashib bo'lsa aytamanki, jon ukalar, bolalarim, mana shu telefondan, televizordan katta ekranlar ham bor. Kelinglar, kinoteatrga deb targ'ib qilyapti. Shodaga sizga savolim bor edi. Orada to'g'ri endi, masalan, yengil-yelpi desak, qaysi rejissyorlarga tegib ketishi mumkin, lekin orada shunday filmlar ishlandiki, albatta saviya jihatdan biroz qashshoqroq, badiiy jihatdan biroz sayoz filmlarni ham ko'rdik-da. Va bugun mana haqiqatan ham tarixiy filmlar ishlanyapti. Umuman, mana shu oradagi davrlarda juda ko'p savol tug'ildiki, kinoda badiiy kengash bormi yoki yo'qmi degan juda fikrlar bo'ldi. Umuman, kino sohasida badiiy kengashning o'rni qanday? Va u yerda bugungi kunda kimlar o'tiribdi va aslida kimlar o'tirish kerak sizningcha? Kino shunaqa sohaki, u haqida tomoshabin bo'lgan hamma toifa odam fikr aytish huquqiga ega. Lekin uni ommalashtirish bor fikrni. Lekin tor doirada aytish bor. Masalan, mutaxassis bo'lmagan odam, deylik, tor doirada do'stlari bilan o'tirganda, ha, palon kinoni ko'rdim. Menga yoqmadi mana shu joyi. Mana bu qahramonni ham yaxshi ochilmabdi qiyofasi deydigan gapni gapirishi mumkin. Lekin mutaxassis odam keng davrada bu gaplarni har bittasiga javob beradigan bo'lib, asoslab, tahlil qilib, aniq tashxis qo'yib gapirishi kerak. Masalan, hali aytganingizdek, did masalasida bahslashib bo'lmaydi. Didi har xil odam har xil yondashadi. Birovga deylik
Pakayani filmi mana mashhur oxirgi yillardagi eng buyuk film degan o'sha Tavba Tazarruf filmi yo'qsa, Yotarkovskiyning filmlari yo'qsa, nari borganda bir 4ta 5 ta odamga yoqar. Lekin 400 ta 500 ta odamga yoqmaydi. Ular kinodan boshqa narsani istaydi, boshqa narsani talab qiladi. Lekin ular yomon deb hech kim ayta olmaydi. Aksincha ular kino san'atini eng yuqori cho'qqilari deb qabul qilinadi. Holanki tomoshabini yo'q. Demoqchimanki, kino haqida gapirganda mana shu hamma jihatlarini nazarda tutish kerak. O'zbek kinosida bo'shliq paydo bo'ldi. O'zbek kinosi kecha yaxshi edi, bugun yomon bo'lib qoldi deydigan gaplarning hammasi ham bu shunchaki bir kiroyi gaplarda. Bu juda ham bir nisbiy tushunchalar. Ochig'i alohida bir e'tiborga tushib, maxsus bir muhokama qiladigan gaplar emas. Birov kimdir yoqmagandan aqvon taqta deydi. Kimdir bir narsani ma'qul ko'rsa, buni bir shedevr bo'pti, büyük asar deydi, boshqa deydi. Endi odatda shunday filmlar borki, hamma biladi, tom ma'nodagi haligi san'at filmlar. Art san'at deydi ko'pchilik. Yoki muallaflik filmlari deydi. Va ayni paytda nihoyatda keng tomoshabinni iste'moli muayyan bir vaqtini o'tkazish uchun, muayyan bir ko'ngil xushligi uchun ko'riladigan, deylik, popkorn yeb o'tirib, bodroq yeb o'tirib ko'radigan filmlar toifasi bor. Unisi ham kerak, bunisi ham kerak. Hammasini xaridori bor ekan, kerak, yaratish kerak, qilish kerak. Faqat hali aytgandek, ma'lum me'yorni bilib, o'sha san'atmi, yo'q, madaniyatmi, kinoni o'zini elementar professional talablarini joyiga qo'yib qilish kerak bu narsani. Hech kim bunga qarshi emas. Bugun masalan kinoteatrlarni ko'paytiramiz, boshqa deyapmiz. Aslida biz bundan bir 25 yil oldin kinoteatrlarni aksionerlik jamiyatlari qilib sota boshlaganimizda eng katta xatoga yo'l qo'yganmiz. Afsuski, o'shanda tayyor kinoteatrlar ketib qoldi. Bu kinoteatrlar shubhalik bir muassasalarga aylandi, boshqa oxir-oqibat biz katta bir tarmoqni yo'qotdik. Targ'ibot yo'nalishidagi katta tarmoqni yo'qotdik. Bu targ'ibot yo'nalishi yuksak san'at bo'lmasligi mumkin edi, lekin o'zbekona milliy qadriyatlarni tarannum etadigan, ota-onaga munosabat, odamlarni bir-biriga mehr-oqibatini toblaydigan bir narsalar bo'lishi mumkin edi. Mana salkam 70 yil bo'lyapti, otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuv yashab kelyapti. Eng televideniyamizdagi eng uzoq yashayotgan ko'rsatuv nimaga yashayapti? O'shani bir voqealari, lavhalari, melodramalari odamlarimizga kerak. Odamlar uni qabul qiladi. Biz undan masalan deylik, Manno Uyg'ur yo To'la Xo'jayevlar qo'ygan, Bahodir Yo'ldoshlar qo'ygan spektakl miqyosini, ko'lamini, mohiyatini talab qilayotganimiz yo'q-ku. Oddiygina mana shu Marabbos Mirza Ahmedov deganlar, Haybatilla Aliyev deganlar, G'ayrat aka rahmatli Ubaydullayev, qanchadan qancha zahmatkash fidoi bir rejissyorlarimiz televizyada shu ko'rsatuvni lavhalarini tayyorlashdi. Bu lavhalar bugun ham odamlar maza qilib ko'ryapti. Omma uchun nihoyatda bu yoqimli. Kinoda ham xuddi shunaqangi mezonlar amal qiladi. Biz nimagadir bugun yotib olib hammamiz kino unday, kino bunday, oxir oqibat jamoatchilikning fikri u o'zandan bu o'zanga ko'chib yuribdi. Hali fikri qotib, suyagi rost mana hali qotmagan yigit qizlar kino unaqa ekan, kino bunaqa ekan deydigan tushunchadan nariga o'tmayapti. Biz mana tarixiy filmlarni hozir aytyapsizlar, yaratyapmizmi? Mana shu tarixiy filmlar hozir deylik, unaqangi yuksak mualliflik filmlari darajasiga balki ko'tarilmagandir ayrimlar. Lekin o'zbekni tarixku Avloniy degan, Ibrat degan, Termiziy degan, Islom Xo'ja degan, Mahmud Xo'ja Behbudiy degan buyuk zotlar haqida ana shu yosh qora ko'zlar bugun shu filmlar haqida orqali ma'lumot olib, bizni shunaqa bobomiz bo'lgan ekan-ku, Avloniy Afg'onistonga borgan ekan. Ibrat kitob qidirib
bütün bir Mekke tillolarga borib, Misrlarga o'tib, o'tdan Yevropalarga o'tib, kitob qidirib yurgan ekan, maktab ochgan ekan deydigan bir tushunchalar kelyapti bolalarga. Mana shu missiyani kino vositasida eng ta'sirchan shaklda hozir amalga oshirish mumkin. Badiiy kengash degan masala juda ham ko'p joylarda ko'tarilyapti. Juda ham to'g'ri ko'tarilyapti, juda o'rinli ko'tarilyapti. Masalan, televideniyaga borsangiz, u bir paytlar Turob To'lalayu, Omon Matchonlar boshchiligida, u Ikrom Akbarovlar, palonchi kompozitor, shoirlar, ijrochilar boshchiligida badiiy kengash bo'lardi, musiqani qo'shiqchilik san'atining saviyasi juda baland edi deydi. Xuddi shu gapni gapiradi. Haqiqatda ham shunaqa edi. To'g'ri. Endi bugun endi o'sha paytda kinoda ham shunday yondashuvlar bo'lgan. Bugun endi badiiy kengashlar juda ham bir ojiz, nochor bir holga tushib qolgandek. Nimaga degan savolni jiddiy qo'yish kerak. Balki badiiy kengashlarni bugungi kunni tushunchalardan kelib chiqib, butunlay boshqacha shaklda tuzish kerakdir. U ananaviy shakllar balki eskirgandir. Bugun yondashuvlarni boshqacharoq qilish kerakdir. Badiiy kengashda o'tirgan odamni manfaatdorligini boshqacha qilish kerakdir. Ham ma'naviy, ham moddiy manfaatdorligini boshqacha qilish kerakdir. Masalan, istaysizmi, istamaysizmi, san'atda deylik, san'at darajasini yuqori cho'qqisiga kirgan odam o'sha badiiy kengashda o'tirmasa, u hech qachon malakali fikr aytib, o'sha badiiy kengashni nufuzini ko'tarib bera olmaydi. Masalan, bugun maqom san'ati bo'yicha, masalan, shu badiiy kengash bo'lsa, deylik, Munojat Yo'lchiyev yo Abduhoshim Ismoilov o'tirishi shart. Bugun shu sohani eng yuksak professionallari shular. Xuddi shunaqa bugun kinoda ham, san'atda ham shunaqa bo'lishi kerak. Lekin afsuski, bugun zamonni shiddati bilan biz hozir yuzlab bir kino loyihalar ustida ishlayapmiz. Yuzlab kino loyihalarga biz har kuni deyarli kun ora badiiy kengash yig'ishimiz kerak. Kim unga kelib ko'radi? Kim buni butun vaqtini sarflab mana shu ish bilangina mashg'ul bo'ladi? Demak, buni ham qandaydir professional asoslarga qurish kerak bo'lyapti-da. Bo'lmasa boshqa iloji yo'q. Biz mana shular haqida o'ylayapmiz. Oxirgi paytlarda butun bir O'zbek kinosini isloq qilish deydigan tushunchani asosiy bir maqsad qilib, biz nihoyatda katta bir taqdimot shaklini tayyorlayapmiz. Bir 30dan ortiq hozir taqdimot bir montaj haligi listlari paydo bo'ldi. O'shalar bo'yicha kinoni hamma tarmog'ini olyapmiz. Kino ishlab chiqarish asosiy bo'lsa, uni industriya sifatida tiklash. Kinoteatr bo'ladimi, kinoni saqlash fondlari bo'ladimi, kinoga kadrlar tayyorlash masalasi o'nlab mana shu kompleks masalalarni qamrab ish tutishga to'g'ri kelyapti. Shunaqa qilmasak bo'lmaydi, bugun talab boshqa. Biz ana shu tarixiy filmlarni yaratish asnosida bir sidra bor o'zimizni qo'l ostimizdagi imkoniyatlarimizni hammasini yuzaga chiqarishga imkoniyat topdik. Ko'rdik, kimni qo'lidan nima ish keladi. Hozir Burxon mendan xafa bo'lmasin. Uyida o'tirgan rejissyorlar boshqa deyapti. Hozir o'sha rejissyor yigitlarimiz, yoshlarimizni ichidan bunday kinoga tortib keladigan bo'lsangiz, xafa bo'lishmasin, ayrimlari 15 minutlik qisqa metrajli film olib bera olmayapti. Biz ularni sinovlardan o'tkazyapmiz. 100 seriya, 120 seriyalik mana bu katta-katta seriallarni yaratayotgan ayrim yigitlarimizni katta kinoga olib kirish uchun jalb qildik. 15 minut, 20 minutlik qisqa metrajli film olib ber. Shundan keyin sekin katta kinoga o'tkazamiz. Iste'dodini ko'rganda ekin desak, o'sha 15 minutlik filmni olib bera olmadi. Bular endi boshqa formatda fikrlayapti. Bular o'sha seriallarga moslashib qoldi. Bularni endi ruhiy muvozanatini buzib, batamom sindirgandan keyin tamomila yangi bir haliga dalaga olib chiqib qo'yib, mana shu yerda shudgor qilgan deyish kerak, lekin ular 35ga, 40ga, 45ga borib qoldi. Bular seriallarda o'zini yo'lini topib oldi. Mana yangi bolalar kelyapti, mana o'tiribdi, mana Sherzod o'tiribdi, mana Saida Aloxon o'tiribdi. Mana shu yigitlar kecha kinofestivalimizda shu qisqa metrajli filmlari bilan
menemen degen dünyanın zor zor kinoçilerini itibarı geçti. Ve ahir akıbet şu ballar galip oldu. Luc Besson degen dünyanın hazır en birinci rejissörleri Sherzod'da hamkorlikka taklif kıldı. Mana Said Avloğan katta katta hali proyektlerini öyle yurttu. Katta filmlerge tüşü öyle. Ben demokçimen ki bu taife filmlerini yaratadigen yangi kadrlar 100 tane içi de belki 1000 tane içi de saralanıp geli yaptı. Biz bana şu ballarını uçlayıp kalaylık. Mi afsus ki hazır 7-8'de yakşı ballarımız sel kinodan çekkelendi. Nege çekkelendi? Ular karası paydarpay kinoda film çürüş imkaniyeti bol üretkeni yok. Trikçilik, böyle çakasını bakış gerek, başka. Bana şu naka narsalar bilen sel bant kılalmadık. Endi hazır bana büyül 300'den artık kino layıkı hakkında öyle yapız. Bu ballarını toluk işletiş için ketme ketige film verip işleteyle dediğin fikir keliyemiz. Ve ana şunda bana şu ballardan bugünün Şükret Abbas'ını, bugünün Yoldaş Azamov'ını, bugünün Elyor İş Muhammedov'larını sekin çıkarıp olamız. Elyor Ekeler, Şükret Ekeler var payitliyem bana. Ekelerimiz oturuştu. Ulanı atrapı da onlap katta küçük resurlar bugün. Lekin şunların içinden deylik bir 30'da 40'da yakışı resurdu yürgenlerimizi içinden 4'da 5'de sacılıp bana sanatta aleyge şok sıpası gibi kurtarıldı. Sanat şuna kadar şapkatsız kanunları var. Lekin bunu düşünüş gerek. Doğru etmektedir. İstidatlarını kaşf kılış için elbette malum bir vaxt gerek oladı. Elbette saralap alış gerek. Çünkü sanat bari bir oşa tohuma bir istidat talep kıladı. Yana bir narsaya itibar kılışımız gerek. Ben tarihi filmler hakkında juda ko'p gapirildi. Hakikaten ham boy tarihimiz var. Hakikaten ham bugün tam aşamın kurganda uzun tarihi ko'z oldi gavdalanadi. Uzun tarihi obrazlarını kuradı. Lekin bugünkü kun, bugünkü zaman kahramanı qay derecede aks etyapti filmlerimizde. Kırancı kız hakkında bir film başlayacağımız. Osmanlı'daki kız dedi nom astıdı. Bana şu Toshkent City'ni kurayetken o 150 metrelik kranga çıkıp en tepesinde işleyetken hali kızımız hakkında film yaratılı yaptı. Yok ki bu mesela bana bu Özbekistan hali Kaşkadaryo'daki JTL zavodu da işleyetken borlar. Yo Novaya Kon Metallurgiya, Olmalık dedi borlar. Ana şu yigitlerini Katar'da ana aziz oturuptu. Yaşlar stüdyası rahbarını orun basarı. Hemen yaşlarını hazır uşalarını içine taşıyabız. Bunların hayatı bile yaşasın. Mesela ben yakında bir topla yigitler bile gepleştiydi. Kimler bugün bizi hakiki manadaki bir yaşlarımızı ibret bulalıydı. Şularını bir suretler geçirip, badi filmler kılıp, hüccetliyemez, badi filmler kılıp, op koyalık dedi. Hatta önde prezidentimiz hem keçekine şu vuracılar bilen bağlı şifakarlar gibi dair açık mülakatta alakıda ettiler. Hakikatte hiç kutulmagende keçi korrupsiyonerden alıp para kurgu salıp müttehamdan alıp müttehamge salı yetkerlerimiz birden ki bana bu pandemiye başlangende biz yoğunlu yürgen adamlar bütünlüğü başka kıyafede korun. Canını tikken, böyle çakasını oylamasından bir keserlerini oyla etken bir adamlarını kurduk. Bana bunlar kahraman. Oleylik şularını dedik. Bana şuna kanki kayırge karasayız, kayısı bulayet, başkage karasayız. Hama sahalarda şuna kanki yigitler, kızlar, orta yaşlıgı adamlar böyle yaptı. Bana Farhan'da Lale Muradova degen opa. Hüccetli film işleşti bizi yigitlerimiz. Bütün umrını şu yerge tikken adam, ziraat işige tikken adam. Hüddü şuna kanki adamlarını Samarkand'da, Kaşkadaryo'da, Surxondaryo'da, vadiyini başka vilayetleri de kuruz. Bana şunlardan hammasını seki öpkeler biz. Ham ötmüş tarih, ham bugünkü zamanını bir tarihini yaratayetken şahslar hakkındaki filmler türkümünü yaratış bu içi katta katta layıkalar mülcellendi. Kino bugün lokomotif. Sanatlar içi de targibat vasitaları içi de kino en aldığında yürgen driver'ı. Şuna kayken bu kinoga mablağını hem teşhirlik, itibarını hem karateylik. Kinoga hizmet kılayetken adamların hammasını alakalı bir itibarda saklayılık diyen fikir bölüyor. Şu yönelişte hareketlerimiz. Açığı bu hareketler olsun keçiyetkeni yok. Lekin
Nihoyat da mana shu jiddiy bir mulohaza bilan harakat bo'lyapti. O'ylaymanki, 1-2 yilda o'zini natijalarini beradi. Rahmat. Kino muxlis sifatida javob berishga harakat qilaman. Bugungi kunning qahramoni haqida, filmlar haqida savol berdingiz. Bugungi kunda olinayotgan emas, olingan film haqida aytmoqchiman. Tengiz filmi. Bilasizmi, bir ayol hayotida, shaxsiy hayotida muammolarga uchrab, fojiaga uchrab, ikki oyog'idan ayrilib şu ahvalda bulsa ham katta yutuqlarga erişib katta bir korxona yaratib, o'zini mehnati, o'zini shijoati bilan korxona yaratib, nechta ish o'rinlarini yaratib, xalqni, davlatni e'tiboriga tushgani bu katta yutuq. Va buni kino orqali ko'rsatib berganimiz, menimcha shu savolingizga javob bo'la oladi. Endi buni yana bir ijobiy tomoni shuki, yoshlarimizning orasida o'zini hayotiga ishonmaydigan, kelajakka bir shubha bilan qaraydigan insonlar shu ayolni ko'rgandan keyin nogiron bo'la turib katta yutuqqa erishganini ko'rgandan keyin unda ishonch paydo bo'ladi. O'zini hayotiga, o'zini faoliyatiga, o'zini kelajagiga ishonch bilan yana harakat qiladi va shunga o'xshagan qahramonlarimiz kinoda emas, hayotda ko'paya boshlaydi. Mana bu asosiy vazifalardan biri va bu meni o'ylashimcha juda ham yaxshi bir misol bo'la oladi. İkinci savolingizga javob berishga harakat qilaman. Badiiy kengashlar mavzusida bizni o'zimizni qadriyatlarimiz bor, o'zimizni tariximiz bor, o'zimizni qimmatbaho ma'naviyatimiz bor, ma'rifatimiz bor. Shuni hisobga olgan holatda, misol uchun mana ko'p muhokamalarga sabab bo'ladigan Yevropani qadriyatlarini biz tanqid qilamiz. Men ham tanqid qilaman. Yevropani barcha qadriyatlari to'g'ri kelavermaydi. Bizga o'zbegona qadriyatlarimiz to'g'ri keladi. Shu nuqtai nazardan badiiy kengash bo'lmasa yaxshi bo'larmidi degan savolga men qat'iyan yo'q deyman. Chunki bizda o'sha qadriyat mezonlarini ko'rsatib beradigan kuchli mutaxassislarimiz bor. Ma'naviyat sohasida, kino sohasida, san'at sohasida, adabiyot sohasida juda ham katta tajribaga bo'lgan insonlar yoshlarimizga qaysidir ma'naviyatda past bo'lgan mavzulardagi filmlar chiqishiga o'zlarini e'tiborlarini qaratib yo'lga solishlari kerak. Eldor eslab ketdi. 101-chi reis filmimiz ham O'zbekiston qahramoni degan unvonga sazovor bo'lgan uchuvchi Zarxo'ja Saidazizovni hayot yo'llari bilan bog'liq film. 2001 yili 11 sentyabrda Amerikada bo'lgan voqea munosabati bilan mana shu o'zbek uchuvchisi bir 300 ga yaqin pasajirlardan iborat samolyotimizni aniq ko'rinib turgan halokatdan saqlab omon qoldirib bir imkon topib qanaqadir qo'shimcha aerodromga qo'ndirib shu odamlarni hayotini saqlab qoldi. Bu haqiqiy qahramonlik edi. Shu odamga O'zbekiston qahramoni unvoni berilgan. Shu voqea mana shu film uchun asos bo'ldi. Mana hali aytdi, juda yaxshi film bo'lgan, shu kunlarda bir premyerasi bo'ldi. Juda ham katta haligi targ'ibot bilan bir joylarga olib borib ko'rsatish niyatlarimiz bor. Katta premyeralarini kutyapmiz. Bunaqangi mo'ljalimizda filmlar juda ham ko'p. Endi har qanaqangi filmni markaziga shaxs chiqishi kerak. San'atni bosh vazifasi inson. Insonning qalbi, insonning tushunchalari, insonning tafakkuri. Biz mana shu insonsizlik deydigan narsaga ketib qoldik-da. Bir paytlar bir qahramoni etardi haligi Erdman degan bir dramaturg bo'lardi, shu etardi. Sotsializmda shaxs bo'lmaydi, nima bo'ladi? Omma bo'ladi. U nima degan? Ommaviy omma bo'ladi derdi. O'shanga o'xshab biz shaxssizlantirilgan bir jamiyatni endi sog'lomlashtirib shaxslarni haqiqiy bir ijodkor, yuksak fikrlaydigan odamlarni jamiyatiga aylantirishimiz kerak. Buning uchun qarang, kuni kecha bo'lgan bir voqea, hammanglar o'zingizlar guvohsizlar. Bahodir Jalolov bilan Chusovitinani, Aksani Chusovitinani mahorat maktabini ochish haqida prezidentni qarori chiqdi. Qachon bunaqasi bo'lgan? Buyuk-buyuk maktab yaratgan olimlarimiz o'sha Habib Abdullayev bo'ladimi? Yo'q, Sarim Soqiblar bo'ladimi? Obid Sodiqovlar bo'ladimi? Haligi Ubay Oripovlar, Vosit Vohidovlar maktab yaratgan buyuklarimiz. Qani bularni birortasiga tirik paytida bularni maktabini rivojlantirish bo'yicha hech bo'lmasa Vazirlar Mahkamasining bir farmoyishi chiqqanmikan?
Hiç kaçan çıkaramaz. Onge kanakı katta mablağlar yöneltirip. Maksus bina acıratıp. Ne işte bir yüzge yakın bolalarını şu yerde terbiye koradigen kılıp. Hemen mekanizmlarını paydakı bir yaptılar. Şahsge karatılı yaptı. Görüyorsunuz mu? Ertege ana uşa mektep yaratken alimlerini izleden ketken bolalardan hem çıksa her bittesinin namıge ne kadar bir yönelişlerini açmış mümkün. Bana şu tarika şahslar cemiyeti yüzege çıkadı de. Ana ondan ki üçüncü renesan dediğin gaye, düşünce, ameli yüzge koyulgenliği malum oluyor. Biz birinci, ikinci renesansını mı bilen isteyemiz, kim bilen isteyemiz? İmam Bukhari, Farghaniler, İbn Sina'lar, Khwarizmiler bilen. Ya Amir Temur, Ali Şir Navoiy, Mirza Ulugh Beyler bilen isteyemiz. Bugün şu üçüncü renesans paydevarı kurularken, şuna hangi şahslar hakkında gap ketyapti. Bugün şuna hangi şahslarını biz istesek istemesek, asarlarımızı merkezge alıp çıkışımız şart. Cüneyen bu narsa gerek. Bana şular ibret, bana şular örnek olup hizmet kıladı yaşlar gibi. Yani bunun için o şey kino diyen bir alakada profesyonel bir mektep gerek de. Bana eti yapsa doğru, atrafımızda kahramanlar köp. Her bir tersi alakada bir film kalışı mümkün. Lekin bunu tomosha binge qanday tarzda yetkazishim juda muhimda. O'sha yondashuv degan narsa. Tomosha binge ko'rimli, haqiqatan ham zo'r bir qahramonni olib chiqsak-u, uni hech kim ko'rmasa ham unda ham bir mantiq yo'qoladi. Biz ana shu tomosha binge havola etayotgan filmlarimizni tayyorlash jarayonidagi o'sha kino maktabi, aktyorlik, rejissyorlik, deylik dramaturgiya qanday bugun shakllangan sizningcha? Va o'sha san'at dargohlarida o'qiyotganda ta'lim berish sifati va metodikasi qanday? Sanat yönelişteki mekteplerini şekillenişi de onu okuyucuları oturvalayıp domlasını ağzıya karab hali ki defteri tuldurup kensbik yazıp oturgenemez. Bana mesela Samet Ergeşip eğer yoldaş azamıflarını mektebeden çıkan desek yoldaş azamıflarını yönede yürüp o nama yese şunu yiyip, nama içse şunu içip hayırge varsa şu yürge varıp her bir katlı hareketini kuzatıp motor degende yönede turup kerek bo'lsa assistent bo'lib, kerak bo'lsa ikkinchi ishchi bo'lib, nima qilgan bo'lsa shuni qilib, uni amaliy jihatdan ilmini o'rgangan. Xuddi shunaqa narsani har bir san'atkor haqida aytish mumkin. Elyor Eshmuhammedov yaqinda kelganda aytibdilar. Men dedi Shuhrat Abbosov mahallada dudu gapida aktyorlar kastingi bo'yicha javob beradigan assistent edim dedi. Bu 50-chi yillarning oxiri 60-chi yillarning boshidagi gap. O şey yerde asistentliğinden başlayın, şuna kılıp ilmini örgengi. O zaman nöbette ki Sabır Nazar Muhammed'i sabır hareket yap. Ben şu Elior Eken'in şu filmlerde meşgul nafasat sevişkerlerde asistent bulup yürüp Elior Eken'in iş metodlarını örgengen ben deydi. Usta şagirdliği deydiğin ananı sanatını kan kanıge singiye ders. Bugün biz ballarını şunge koyuşuz gerek. Bugün biz Vigiki filialını açtık. Bu ballarını bir oku meşgulatlarını 80%'ını biz ameli cereyanına koymakçı biz. Ana şimdi bu ballardan ameli işini örgengen rastmanı rejissörlük, senaristlik, operatörlük maharetlerini talep kılışımız mümkün oluyor. Agar Farhod'nin şiirin bolsa Majnunlarning laylası nasip bulmuş menge gülşem ara güllerinin ranası. Mana agar hozir bilgan bu Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlaridan keyin mana Mehrobdan chayon asari asosida zulmatni tark etibdi. Ismat akam Anvarni o'ynaganlar, Tamara Shokirova Ranoni o'ynaganlar, tirik afsonalar mana hozir ro'paramda o'tirishibdi. Mana shu filmlarni ko'rib, o'tgan kunlardagi Kumush Bibi, keyin Qismat degan video film ko'rganman mana Lütfullah akam, Gulchehra apam Sa'dullayeva Uzik Jamol rolini o'ynaganlarda o'shalarni ko'rib menda aktrisa bo'lish orzusi tug'ilganda. Men juda ham baribir baxtliman deb o'ylayman. Mana Ismat akam hozir 58-59 yillarda ish boshlaganmiz deyaptilar. Men 58 yil dekabrda dunyoga kelganman. Faraz qiling, chaqaloq bo'lganman. Mana shunday ustozlarni orzu qilib keyinchalik mana Gulchehra apam bilan birgalikda video filmlarda Gulchehra Jamilova bilan dublyajlarda birga o'ynab, men o'zim baxtli aktrisalardan deb hisoblayman. Biz mana chet el Gollivud filmlarini, chet el filmlarini juda ko'p dublyaj qilamiz-da. Ana shu filmlarda bosh qahramonlar yosh yigit qiz emas, boy qahramon emas,
aynan yosh qotdi mana qariganda shu bir-biriga suyanib qolgan haligi Alzheimer kasalligiga chalingan ikkita qariya odam yosh qotdi odamni hayoti to'rsdi. Qahramon bosh qahramon o'shalar. Bizda faqat yoshlarni olishadi qahramon qilib. Katta yoshdagi odamlarni ham o'ziga yarasha muammolari bor, dardi bor. Katta bo'lganda ularga tan mahram emas, dil mahram kerak bo'ladi. Shu qariyalar to'g'risida ham bizni tengilar to'g'risida turmaysizmi-ki, filmlar olinsa juda ham bizni xohlardik o'shunaqa filmlarda o'ynash. Rahmat. Ko'rsatuv so'ngida yoshlarni ham bu boradagi fikrlarini eshitsak. Mana butun Rossiya kinematografiya institutining filial talabalari shu yerda ishtirok etishyapti. Men butun Rossiya davlat kinematografiya institutida ssenariy navislik fakulteti dekaniman. Men bu bunga qadar ham O'zbekiston davlat san'at va madaniyat institutida aynan kino san'ati ta'limi sohasi bo'yicha faoliyat olib borganman. Bugun hozir filial faoliyati haqida shuni aytish mumkinki, filial aynan ilk xorijiy filial hisoblanadi va bu yerda ta'lim bevosita talabalarni amaliyot bilan bog'liq holda olib borishga qaratilgan. Mana o'tgan davr mobaynida biz talabalarimiz bilan birga 5dan ortiq qisqa metrajli filmlarda, aynan kino ishlab chiqarish jarayonlarida ishtirokini ta'minladik. Undan keyin hozir aynan ijtimoiy roliklar masalasida ham talabalarimiz o'zlari ssenariylar yozib, buni amaliyotda o'sha tasvirga olish jarayoni bo'ladimi, montaj jarayoni bo'ladimi yoki ovozlashtirishmi, o'sha jarayonlarda bevosita ishtirok etib kelyapti. Endi bizda asosiy masala talabalarimizni bugungi kunda bizda davom etib kelgan an'ana, o'sha mutaxassis kadrlar tayyorlash bo'yicha an'anadan ko'proq o'sha ta'lim va tarbiya jarayonidan bularni amaliyot jarayoniga bog'lash va o'sha bo'yicha natijalarni yuksaltirishga harakat qilyapmiz. O'tgan yillar haqida gapiradigan bo'lsak, yosh kino ijodkorlarga qaratilayotgan e'tibor natijasi mana hammamiz ko'rib turibmiz. Mana shu xalqaro arenalarda va o'zimizda mahalliy festivallarda ko'plab festivallarda g'olib bo'lgan yoshlar sovrindorlari va o'zlari o'tirishibdi. Men aytadigan bo'lsam, bugungi kunda kinematografiya agentligi tashabbusi bilan 10 ga yaqin yosh kinoijodkorlar uchun maxsus loyihalar ishga tushirilgan, ya'ni ularni ijodini ro'yobga chiqarish uchun. Ularni eng maqbuli bugungi kunda o'zini natijasini ko'rsata olgani debyut loyihasi hisoblanadi. Loyihada dastlab 19-yilda boshlangan loyihada 100 ga yaqin yosh ijodkorlar ishtirok etib, 18-tasiga imkoniyat berilgan. 20-yilda kelib bu shu o'sib 2021 yilda umuman shu yosh kinoijodkorlar tomonidan suratga olingan 77 ta loyiha amalga oshirildi. Bu o'tgan yillarga nisbatan juda katta ko'rsatkich hisoblanadi. Qiyos qilib aytadigan bo'lsak, 2017 yilda 7 ta loyiha 801 million deb aniq sifralarga yuzlanadigan bo'lsak, 8 million so'm mablag' ajratilgan va 7 tagina loyiha amalga oshirilgan. 2021 yilda 77 ta loyiha bu 13 milliard mablag' shu yosh kinoijodkorlarga ajratilgan. Men shu yoshlarni o'zidan eshitishni bir tavsiya qilardim. Toshkent xalqaro kino festivalida misol uchun Grand Prix'ni olgan Sherzod Nazarov shu yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar haqida, o'ziga berilgan imkoniyat haqida bir gapirib bersin. Marhamat. Endi yutuqlar haqida qancha ko'p gapirsa, shuncha kam. Hozir buni o'rnimas deb o'ylayman. Hozir bizani bu yerda o'tirishimizdan maqsad o'sha kino san'atini sal bo'lsa-da rivojlantirishdan iboratda. Hozirgi kinoyimiz haqida qisqacha gapirib o'tmoqchiman, amaliyot va natija haqida. Endi biz yosh kinorejissyor bo'lganimiz uchun kino tilida gapirishga harakat qilib ko'raman. Bitta film misolida. Endi bu chet ellik qisqa metrajli filmi. Bitta qiz rol o'ynamoqchi bo'ladi. Unda roli shunaqaki, uyini yo'qotib qo'ygan qizni rolini o'ynash kerak bo'ladi-da u. Rejissyor o'sha qizlarni ichidan bitta qizni tanlab oladi, sen o'ynaysan deb. Syomochniy plashadkada o'sha qiz bitta chorrahaga keladi-da, sen uyini yo'qotib qo'ygansan, o'sha uyini topishga harakat qil, u yoqqa qara, bu yoqqa qara deydi. Rejissyor zadacha beradi, qiz qila olmaydi u narsani. Obedgacha syomka qilishadi, qilish olmaydi. Keyin obed payti qiz qochib ketib qoladi syomochniy plashadkada. Keyin dalcha syomka davom etadi va o'sha qiz haqiqiy hayotda o'zini uyini topib bora oladi. Bu bilan nima deydi? Hayotda u qiz baribir o'zini uyini topib boradi. Kinoda u topa olmaslikka harakat qiladi-da.
Bu natija hozirgi filmlarimizga deb o'ylayman. Sal soxtalik bor deb o'ylayman. De haqiqiy hayot bilan film olish jarayonlari sal soxtalashib ketgan deb o'ylayman. Natijaga keladigan bo'lsak, shunaqa filmlar olinadigan filmlarni kim ko'radi degan savolga to'xtalsak, uni ham bitta qisqa metrajli film bilan aytib o'tmoqchiman. Bitta ota-bola film ko'rish uchun kinoteatrga kelishadi. Albatta, o'tda o'chirt ko'p bo'ladi. Ota bilan bola qaysi filmga kirishni bahs qilib qolishadi. Bolasi bunga kiraylik deydi, otasi unga kiraylik deydi. Orqada o'chirt ko'p. Kassani oldiga kelishadi, hali ham qaysi bir filmga kirish kerakligini maslahatlasha olmaydi. Keyin oxir orqadagilar bo'linglar, bo'linglar, bo'linglar deydi. Keyin bola aytadiki, "Ada kela qoling, undan ko'ra futbolga tusha qolaylik" deydi. Keyin otasi, "Bo'lmasa yur futbolga" deydi, futbolga ketadi. Futbol jonli narsa-da, kinodan ko'ra futbol haqiqatga yaqinroq narsa. Bizani kinoimizda hozir haqiqat sal kamayib borayotgandek ko'zga tashlanyapti. Albatta, hozirga aytamiz, tarixiy filmlar olish kerak, u bu qilish kerak. Lekin inson akamiz bloger akam gapiga qo'shilaman. Hozirgi zamon bilan yashaydi inson. Hozirgi ijtimoiy muammolarga, bo'layotgan hodisalarga qiziqadi. Ustozimiz qariyalarning muammosini ham ko'tarish kerak deb aytdilar. Masalan, men o'zim ham yoshlardan ko'ra qarilan temasini, o'rta yosh va qari paklarning temasini olib chiqishga qiziqamanda, chunki yosh avlod tomoshabin uchun giroy bo'la olmaydi. Yaqinda men Timur Bekmambetov intervyusini eshitdim. Shunda ularga savol berdi. Endi bilasiz, ular butun dunyoda Gollivudda mashhur rejissyorlar, juda katta kuchli kinolar olganlar, jahonga mashhur inson. Shunga savol berdilar-da. Sizga o'sha eng yuqori darajadagi sovrin, Oscar muhimmi yoki misol uchun milliard dollarlik mablag' muhimmi deganda, shu inson bilasizmi nima javob berdi? Menga dedi, milliard muhim. Shaxsan o'zim uchun emas. Milliard dollar olsam, men yangi, yaxshi, zo'r kinolar olish imkoniyatiga ega bo'laman aytdilar. Siz yosh inson sifatida to'g'ri yondashuv fikrlarni bildirdingiz, lekin hayotga suzib o'tganingizdagi real hayotga real qarash kerak. Ko'pincha rejissyorlar, kino arboblarga yoqadigan filmlar ommaga yoqish qiyinroq. Xuddi hozir juda yaxshi taklif bo'ldi, popcorn filmlar deyilyapti. Ommani ham, talabini ham hisobga olish kerak va albatta yutuqlarga erishish kerak. Lekin asosiy maqsad kino tomoshabinlar, kino muxlislarni muhabbatiga sazovor bo'lish. Bu o'z-o'zidan keladi keyin. Mana biz bir kunlik to'y degan filmni xalqqa taklif qildik. Bu yerda mana eng yosh rejissyor birinchi filmi Shohrux Rasulov degan rejissyor qo'ydilar. Albatta, bu yoshlarimizni mana shu jarayonda ish jarayonida birga bo'lish men uchun juda ham katta maktab bo'ldi. Bir yoshdan o'rgan, bir qaridan o'rgan deyishadi. Bu bolani birinchi filmiga qaramasdan, bu filmda juda ko'p liniyalar, ko'p. Shuni qanaqa qilib eplarkin deb hayron qolgan edim. Filmda albatta kamchiliklari bor, o'ziga yarasha. Lekin mana qarang, shu yosh rejissyor o'zi ssenariy yozgan, o'zi film olgan. Biz hammamiz chidadikki, chunki uni fikri zikri yaqqol edi bizga. Nima istayotganini bilib turardik. 30 dubl biz 30 dublga chidadik. Chunki uni fikri biz uchun ma'qul edi. Biz bilardik uni maqsadini. Haytaklik bir film qilmoqchi bo'ldi-da. Men o'ylaymanki, mana shu kunlari biz yurtimizga shu filmni manzur qilib berishdi deb o'ylayman. Chunki hamma kanallarda o'sha o'zbekona, o'sha yoshlarimizni hayoti, qariyalarimizni hayoti hammasini bir filmda jazamlantirgan. O'ylaymanki, keyingi filmlarda Shohrux bu tajribadan katta maktab orttirdi. Birinchi filmida yo'q, xalqimizga manzur, xalqimiz haqida, mahalla haqida, shaxsiy hayot haqida, insonning eng qimmatli qadrlari haqida berilgan film bo'ldi. Rahmat. To'g'risini aytish kerak, kino insonning qalbi va ongiga ta'sir etadigan juda katta kuch va uni to'g'ri yo'naltirish juda muhim. Va o'ylaymanki, mana bugungi kunda haqiqatan to'g'ri yo'lga tushgandan, haqiqatan yana o'sha avvalgi o'zini qiyofasini, haqiqiy qiyofasini tiklayotgandan albatta xursandmiz va shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, yutuqlar albatta o'zimizniki. Baribir kino sohasi hamesha tahlilga muhtoj.
muntazam biz tahlil qilib borishimiz kerak. Albatta, ko'pincha biz o'sha to'g'ri yo'lni ko'rsatgan yoki kamchilikni aytgan, tanqid qilgan to'qmoqdan xafa bo'lamiz-da. O'sha tayoqqa yopishamiz. Lekin aslida ana shu joylardagi haqiqatan ham mavjud kamchiliklar, mavjud muammolarga real ko'z bilan qarab, nazarimda uni hal etish choralarini ko'radigan bo'lsak, kino san'ati bundan ham yana ham gullab yashnaydi. Tashrif uchun alohida rahmat sizlarga. Ko'rsatuvimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Qadrli teletomoshabinlar, siz Mahalla kanalida Minbar dasturini tomosha qildingiz. Kelgusi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.